eritmalar oltmish ikkinchi test o'zbekcha to'plamda oltmishinchi test ruscha to'plamda uch yuz gramm eritmadan ma'lum miqdorda suv bug'latilganda tuzning mass olushi bir yarim martaga ortdi olingan eritma o'n ikkiyu besh gramm shu tuzdan to'liq eritilganda olingan eritmada o'n ikkiyu besh gramm tuz eritilganda yigirma foizl eritma hosil bo'ldi dastlabki eritma konsentratsiyasini toping uch yuz gram dastlabki eritma bo'lgan undan suv bug'latilgan tuzning massa ulushi bir yarim marta oshgan bo'lsa eritmani massasi bir yarim marta kamayishi kerak chunki tuzni massa ulushi bu m bir agar tuz bo'layotgan bo'lsa uch yuz bu eritmani massasi mana shu massa ulush bir yarim martaga ortishi uchun eritma ichidagi mana bu m bir o'zgarmaydi to'g'rimi bir yarim martaga ortishi uchun mahraj bir yarim marta kichkinalashishi ke, kerak ushbu sonni qiymati kasrni qiymati bir yarim martaga oshishi uchun mahraji bir yarim martaga kichkinalashishi kerak o'sha uchun buni bir yarimga bo'lamiz ikki yuz gramm kelib chiqadi ikki yuz gramm yeritma hosil bo'lgan olingan eritmada o'n ikkiyu besh gramm tuz eritilgan bo'lsa ikki yuz grammga qo'shamiz o'n ikkiyu beshni bunda hosil bo'ladi ikki yuz o'n ikkiyu besh gramm bu yuz foiz ikki yuz o'n ikkiyu besh gramm demak yuz foiz bo'layotgan bo'lsa yigirma foizini hisoblaymiz yigirma foizi ichidagi tuzni massasi demak bu yerdan kelib chiqadi qirq ikkiyu besh kelib chiqadi qirq ikkiyu besh bu o'n ikkiyu besh tuz qo'shilgandan keyingi tuzni massasi o'n ikkiyu beshni ayirib tashlasam dastlabki tuzni massasi kelib chiqadi bu o'ttiz gramm demak dastlab o'ttiz gramm tuz bo'lgan uch yuz gram eritma bo'lgan demak o'n foiz yoki nol bir massa ulushi bo'lgan dastlabki eritma konsentratsiyasini aniqlansa nol bir yoki massa ulushi nol bir